Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Xo'p, bir qisqacha bitta bozor ko'rsatib o'tmoqchiman. Bunda hozir narx chiqarmaymiz. Shunchaki mashinalarni ko'rib chiqamiz. Mana qanaqa mashinalar chiqqan Sergelida, qanaqa mashinalar bor. Hammasini qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taman. Xo'p, mana bu tarafdan boshlasak, Inamarka elektromobillar qatorida Lexus'imiz bor. Leopard elektromobil, Toyota, Hyundai, Mini Cooper, hamma mashina, bu tarafda Malibu, Captiva, Tracker, hamma narsasi bor. Prado, Hyundai. Sizlarga prosta qiziq bo'lish uchun ko'rsatib o'tyapman. Videolarimizni qo'llab-quvvatlab like bosib obuna bo'lib qo'yasiz. Tesla ham chiqqan, RAV4, Toyota chiqqan. Mana bu yerda Prado, Polli Pradola, Malibu, Captiva, hamma narsasi bor. Hammasi bor. Mana bu yerda Lexus yomoni. Uddar. Olova deydimi? Xullas mazza qilib olsa-da, buni ko'rib, mana K5 Prado tarafda Lexus bor, Captiva, Tracker, Hyundai, Tucson, Land Cruiser. Mana Lexus yomoni 3 7 raqamli. Moshinani ko'ryapsizlar. Qanaqa 700025 Enrate elektromobil. Malibu. Kommentariyga yozib qo'yinglar. Xo'p, sizlarga qanaqa mashina kerak? Captiva, Malibu, Cruze, Cruze ham bor ekan birodar. Mana Captiva 1, Gentra, Cobalt. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqa qilib ko'rasizlar. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Mana bu Mercedes dizayndagi diskalar qo'yilgan ekan. Mana Gentra ham har xil rangdan bor. Qora, JCV, mokri, qora, oq, shunaqa to'lib ketgan. Ishqilib Sergelida mashina ko'p. Olaman degan odamga mashinani xohlaganini topsa bo'ladi. Umuman muammo joyi yo'q. Endi bu video qilish maqsad sizlarga bir ko'rsatish bozorni. Ana qanaqa bozor. Mana bu navrotli Gentra'ni ko'rsatganman. BMW polni qilingan. Orqalarini ko'rasizlar. Qora Gentra. Gentra Classic'lar, Lexia 2'ler, Cobalt'lar. Mana bir qator o'tib kelamiz bu tarafga. Mana Cobalt. Mana Lexia 2, Lexia 1'lar. Navesta gida bular. Sizdan salondan chiqargan mashinalaringiz bormi? Mana Cobalt'lar qatori. Mana bu yerda Spark'lar. Nexia 3, Spark ketdi bu yoqqa, bu taraf Damas oxiri. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol kommentariyga yozib qo'yinglar, qanaqa mashina kerak. Xudo xolisa qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Navesta qaranglar, qanaqa uzun ketgan. Sergeli mana shu bozor Navestagi. Xo'p, tashqarida bor. Bu tarafda hozir ko'rib kelganimiz elektromobil, Inamarkalar, Captiva, Malibu'lar. Nariyo tarafda avtokreditlar bor. Keyin tashqarida yana o'z egalari olib chiqqan mashinalar chiqadi. Mana shu holatda. Xo'p, sizlarga yoqdi degan umiddaman. Qisqacha video qildim. Shuni ko'rsatish uchun mashinani. Xo'p, kanalimizga bitta like bosib, poddashib qo'yinglar. Obuna bo'lib, kommentariyada fikrlarni, nima mashina kerak bo'lsa, hammasini yozib qo'ysanglar, xudo xolisa chiqaramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik, yaxshi kayfiyat, ishingizga omad, charchamanglar. Sizlar bilan UzAvtoLux kanali bo'ldi. Omad hammaga.